Bozor bizaga dehqon bozoridan ikkinchisida. Buni tushirasanmi ya? Assalomu alaykum, hurmatli do'stlarimiz. Bunda bizlar qo'ylarimiz yana yetib keldi. Kelib ko'rsiz. Qo'yimizni bo'ynini kilosini 70 ming so'mdan chiqib beramiz. Aksiya bahodan. 70'dan ko'p 60'dan ber ro'za Ramazon oyida 60 100 mingdan beradi, xudo xohlasa, kelaversinlar. Подписка bosib kelsa bo'ldi, 60'dan beramiz. Lekin shirazdan zo'r tozalangan tushunka yaradi. Zo'r tushunka. Bo'ldi, aksiya bahodan 60 ming so'm. Qo'yimizni qovurg'asini 75 dan qo'yamiz, qarakasi 75, oldingi qo'li 75 dan. Bunda o'rdak filelarimiz keldi. Ko'raylik. Qop-qora kesak, go'shtdan mazali. Mol go'shtdan ko'p bo'lsa ko'p, lekin kam emas mazasi. Bularni kilosini 45-50 sotib turaylik. Bizlar obuna bo'lib ketganlar, bizlarni ko'rib ketgan odamlar uchun 40 ming so'm atib beramiz. Bomba filelarimiz 55 edi, bularni 45 ming so'm atib beramiz.